Qanchaga sotdim deding mashinani? 13 mingga. Mana. Bu yerda 13 200. Pulni olginda bu yerdan ket. Gapingizni tushunmadim, aka. Mashinani savdo qilib bo'ldim. Pulini berib bo'ldim. Mashina maniki, aka. Shuning uchun ham sanga 13 200 qilib beryapman. Savdo qilganingga 200 qo'shdim. Aka, nima deganingiz bu? 200 foydasiga hech qachon mashina sotmayman. Bir qadam ham yurgani yo'q bu yerdan. Mashina sotilganiga bir soat ham bo'lgani yo'q. San 200 dollar ishlab turibsan. Nima, kamlik qildimi sanga? Rozi bo'l. E aka, men xohlasam 20 mingga sotaman. Xohlasam 15 mingga sotaman. Qanaqa u, manga qara. Ada, o'zingizni bosing. Yaxshilikcha olginda pullarni. Bu yerdan yo'qol. Aka, xohlasam sotaman. Gapni ko'paytirmay ol dedim. Bo'lmasa boshqacha gaplashamiz. Ada. Ukam, sal erkak bo'ling-da. Ey,